Javon bo'lsin, qarri bo'lsin, erkak bo'lsin, ayol bo'lsin, gunohkor bo'lsin, xatokor bo'lsin, ma'siyatga yegah bo'lgan bo'lsin, hamma va hamma nimada? Men abdi, bandada. Alloh taolo sharm qilayotganki, qo'lini nima qaytarsa, holi qaytargi deymiz. Inna robbakum hayyun karim. Ey ummat, yaqinan Parvardigorlaring hayyun, bir zoti bohayoda, bir zoti bosharmda, karimun, xushaxloqda, saxiyda, qo'li ochiq zot. Yastahyi min abdih, bandasidan Alloh sharm qiladi. Hasrat. Banda Allohdan sharm qilmaymiz ko'p joylarga, lekin yastahyi min abdih, Alloh taolo bandasidan sharm qiladiki, an yarfa ilayhi yadayhi, inki ko'tarsa ikki qo'lini Alloh taoloning huzuriga, fayaruddahuma sifra, Alloh bundan sharm qiladi dedilarki, qaytarsa bugunani nimasini, qo'llarini xoli qilib. Qancha umid beradi insonga. Abdi, banda deganni bergan. Munday aytgani yo'qki, bandayki haramaynda haj qilib kelgan bo'lsa, uni qo'lini xoli qaytarmaydi, olimni qo'lini qaytarmaydi, va avliyoy xudo bo'lsa, uni qo'lini xoli qaytarmaydi. Men abdi, banda. Javon bo'lsin, qarri bo'lsin, erkak bo'lsin, ayol bo'lsin, gunohkor bo'lsin, xatokor bo'lsin, ma'siyatga yegah bo'lgan bo'lsin, hamma va hamma nimada? Men abdi, bandada. Alloh taolo sharm qilayotganki, qo'lini nima qaytarsa, holi qaytargi deymiz. Shundan ko'ra katta umid bor. Kim fokiz gunohda, kim xatokor emas, kim lag'zishga ega emas, kim aytaladiki men gunoh qilganim yo'qman, kasiki aytsa men gunoh qilganim yo'q, mutayaqqin bo'ling, gunohkortarin inson o'sha inson.